Hammaga assalomu alaykum. Bu bugun bitta hammom pechkamiz, ванночный pechka tayyor bo'ldi. Bu pechkamizga keladigan bo'lsak, pechkamiz абсолютный turli materialda bo'lgan. Xo'p, suv boki 50 litrlik bo'lgan. Xo'p, razmeriga keladigan bo'lsak, uzuniga 1 metr bo'lgan, eni bilan bo'yi 40 santimetr bo'lgan. Xo'p, mana pistolet joyi 60 santimetr, bu yog'i 40 santimetr bo'lgan. Orqasi yakkali oyoq bo'lgan. Xo'p, jo'mraklar qo'yib qo'yilgan, kraninglar tempga moslangan. Xo'p, kumush pudra sepib berilgan, xudo xohlasa zanglatmaydi, bu ham anchagacha ushlab beradi. Tepasi qopqoqli qilindi. Xo'p, o'zlarini xohishiga ko'ra. Xo'p, buni ikki xil variantda chiqaramiz. Mo'rini suv idishni o'zidan ham chiqarganmiz и suv idishsiz ham qilib chiqarib beramiz, mo'rini alohida qilib. Xo'p, pechkani shu turish, shu komplekt narxi 1 600 000 so'mga aylanyapti. 1,5 million so'm pechkani o'zini tan narxi bo'lyapti. Bu jo'mraklar и tempga moslab berish bilan yana 100 ming so'm summa qo'shilyapti. Kranni original kranni qo'yilgan. Yaxshisidan qo'yilgan original. Xo'p, yana nimasi? Tosh teradigan qilingan. Bu yog'i devorni ichida qoladi, bu yog'i devorni haqqi bo'ladi. Bu yerga tosh teriladi. Qovurg'a berib qo'yilgan, tosh terib pechkaga suv sepib parlangan paytda temir valni berib yubormaydi. Pastga tushib yoki tepaga ishib, bunaqa holat bo'lmaydi, xudo xohlasa. Shuni ushlab turishning qovurg'a terilgan. Xo'p, svarkalarga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Профессиональный svarka 380, uchli elektrodda, chaqmoq elektrodda qilingan. Hamma yo'g'i mayda detaligacha aytib o'tilinadi. Xo'p, O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beriladi, viloyatlarga chiqadi. Faqat доставка si pulli bo'ladi. Manzil Andijon viloyati, Xo'jaobod tuman. Xo'p, pechkani hamma yo'g'i aytib o'tildi deb o'ylayman. Xo'p, ochilishini ko'rsatib beraman bir. Ochilishlari mana yengil ochilib, yengil yopiladi. Ushadi, мощный ushlaydi. Taglari. Bu yer kulxonasi. Kulxonani zakazga qarab turib kirib chiqadigan g'aladonlik ham qilib berilaveradi. Faqat ungacha summa qo'shiladi. Xo'p, narxi aytib o'tganimdek 1 600 000 so'm chiqadi. Kim uchundir qimmat, kim uchundir arzon bo'lishi mumkin. Xo'p, materialga qarab, ish sifatiga qarab turib narx o'zgarib ketaveradi. Ya'ni ish albatta sifatli bo'ladi bizda. Svarkalar qanaqadir uzuk uzuk, teshik teshik svarka qilinmaydi и полуавтомат emas, 380, 380 apparat temirni bir biriga kirishtirishda ko'proq olib beradi qolgan apparatlarga nisbatan, misol, полуавтомат ga yoki argon svarkalarga qaraganda. Xo'p, pechkani shakli shu shaklda bo'ladi. Buni yana ham o'zgartirib beriladi zakazga qarab turib. Misol, mana bu qismni biz o'zimiz 4 santimetr hisoblab olamiz. Buni yana balandlatsa bo'ladi 20 santimetr, 30 santimetr, 40 santimetr qilib. Misol, hammomni joylashishiga qarab turib, buni formasini o'zgartirsa bo'laveradi. Xo'p, holati shu holat. Aytib o'tganimdek, pastki qism korobka pechkani o'zi to'rtlik materialda. To'rtlik materialda yana qayerda tushuniladi? To'rtlik material deganda tepa, yonbosh, oldi, orqa и bu orqa и mana bu joylar to'rtlik, mana bu tag bilan mana bu eng tagi ikki ikki material bo'ladi bizda. Nimaga? Chunki u yer kulxona, u yerga issiqlik tegmaydi. Pechkani tepa qismi qancha yashasa, tagi qismi ham shuncha yashaydi. Misol, pechkaga 20 yil garantiya bersak, tagiga ham shuncha 20 yil garantiya. Bu qayerda teshilib boshqa narsa bo'lib qolmaydi. Xo'p, и bu oddiy metal, temir material, qanaqadir осинковка, нержавейка, zanglamas metal emas bu. Xo'p, ichlariga ham pudra sepib berilgan. Mana bu chang, svarkadan keyingi chang bu, mana artganda ketadi. Ichlariga ham pudra sepib berilgan. Truba. 80 lik truba bu. Buni ham zakazga qarab turib 100 lik, 120 lik qo'yib berilaveradi. Xo'p, kimga ma'qul kelsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, bemalol zakaz qilsanglar bo'ladi. Xohlagan joylarga, xohlagan holatda yetkazib beriladi. Xo'p, pechka qayerga доставка bo'lishidan qat'iy nazar, абсолютный mana bu pechkamizga o'xshab стрейч lenkalar четкий упаковка qilib beriladi. Xudo xohlasa, buni olib borib o'rnatgan joyimizdan ham video ulab ketaman. Xudo xohlasa, buni olib borib qo'yib berishga договор qilganmiz. Olib borib qo'yib berilgandan keyin ham videosini qo'yib beraman. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bemalol kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kimga ma'qul kelgan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana hammom pechkamiz o'rnatilgan joydan video. Suv tosh teradigan joyi, suv idish holatda. Mana. Ishlari. Temp qatirilmagan. Halillo turbani olgin. Yo'q, yana. O'txonasi, o't yonayotgan holati. Ushlab turing nima?